Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmon Rustam aziz aka. O'tgan safar video chiqaruvdik. O'z farzandini Sankt-Peterburg shahrida tug'ib tashlab ketayotgan ayollar haqida. Mana shu bugun yana bir Sitora degan qiz o'zini farzandini tug'ib tashlab ketganini sizlarga realni qilib ko'rsatmoqchimiz. Azatullayeva Sitora Azam qizi. Yaxshi qiz, Ozodullayeva Sitora Azam qizi. Sizni kelib olib ketsangiz yaxshiroq bo'ladi. Endi o'zgina olish qiyinroq bo'ladi-yu, lekin harakat qilsa osa bo'ladi. Onasi qizni Sitoraning onasi iltimos o'zbekcha O'zbekistonga to'g'ri kelmaydi. Shundan bir qatorda otasiga ham aytmoqchiman, Sitoraning otasiga. Keldi bolalarni olib ketinglar. Ana endi tashlab ketishim. Вот вчера, 15-е, да, я оформляла тоже акт об оставлении ребенка. 4 дня пролежала. Узбекистан. По-русски. Ни слова. Позвонила ее мама. А где можно оставить ребенка? Он нам не нужен.